Hop, keyingi savolni ko'ramiz. 2 3 6 108 gram 1 3 dibrom butan yetarli miqdorda rux metalli bilan ta'sirlashsa qanday modda va necha gram hosil bo'ladi deb savol berildi. Hop, 1 3 dibrom butan mana mana bunda ko'rinishda yoziladi. Vodorodlarni hop qo'yib olamiz. Hop, bu yerda CH2, hop, bu yerda CH2, bu yerda CH. Umumiy formula C 4, H 8, brom 2. Molar massasi o'shanda 216 keladi. 216. O'shanda 108 ni biz bo'lsa 216 ga bu chiqadi 0.5 mol. 0.5 mol. Endi bunga biz rux metalni ta'sir ettiradigan bo'lsak, bilamizki rux metalli bromlarni olib chiqib ketsa, 3ta uglerodtan iborat bo'lgan halqa hosil bo'ladi, chunki bizda bromlab turgan joy 1-3 holat, to'g'rimi? Demak, 3ta uglerod bir-biri bilan halqa hosil qiladi, natijada siklopropan bo'ladi, asosiy moddamiz, bitta metil radikali tashqarida qolib ketadi. Moddani oti shunda metil siklopropan bo'ladi. Uni molar massasi 56, bizdan qancha miqdorda, necha gramda hosil bo'lgan deb ham savol berildi. Demak, 0.5 ni ko'paytiramiz 56 ga. O'shanda bu chiqadi 28 gram. Demak, javobimiz metil siklopropan va u 28 gramda hosil bo'lgan.